Mamın da boş kerede, bolaga tug'ildi. Kim da erkinlik berilib, dünya açılış kere. Bizde bunaqa. Yoshlikda bolaga e'tibor umuman bermaymiz. Daha emizganda ham, qaruvda ham, mehrda ham mamlaqa umuman nol. Bola o'zi bilan o'zi ko'p katta bo'ladi. Lekin bola katta bo'lgan sari uni siqishni boshlaymiz. Qo'yib yubormaymiz. O'qishda ham, ishda ham, rivojlanishda ham, o'sishda ham yo'q qo'y. Endi borma. Qilolmaysan, eplolmaysan deb bolani bo'g'ishni boshlaymiz. Dunyoni bolani ko'ziga toraytirishni boshlaymiz. Shu uchun juda ham xavfli ruhiy separatsiyadan o'tmaslik. Demak, birinchi bosqichida bu ona tug'ishi, ikkinchi bosqichi bu ko'krakdan ajralish degan separatsiya, uchinchi bosqichi bu bog'chaga berish yoki maktabga jo'natish, to'rtinchi separatsiya bu ruhiy separatsiya, uylanishi, turmushga chiqishi degan qo'yib yuborish.